Assalomu alaykum, qadrdonlar. Mana yana bir ishimizni o'z nihoyasiga yetkazdik. Bu yerda ko'rishingiz mumkin. Ko'cha shapkalari va darvozaxonalari va ichkari shapkalarini qilib berganmiz. Mana darvozaxonalarni ko'rishingiz mumkin. Bu yerlar mana bu akfalar bo'lgani uchun xavfsiz osonda qila olmadik. Bu yerlarga kosmoslarimizdan qo'yib berdik. Mana bu kosmosimiz 180lik. Ha, eslatib o'taman azizlar, joyning kvadratdan tunkaning kvadrati ko'proq ketadi. Chunki tunkaning bukilishi va ustma qatilishi ham bor. Buni ham inobatga olib qo'yamiz. Mana shapkalarni ham ko'rishingiz mumkin. Bu yerlar ham qosh qo'yilib 90 gradusli fasonda bo'lgan va mo'kli rangli kanizlar tortib berilgan. Sochsiz tanirlari ham qo'yib berilgan mana. Sochsiz tanirda faqatgina burchaklarida chok bo'ladi. Azizlar, mana bu ayvonlarni ham ko'rishingiz mumkin. Bu ayvonlarni 4 ta kosmosimizdan qo'yib berganimiz, 4 ta 1.30lik kosmoslarimizdan qo'yib berganimiz. Mana azizlar, ko'rishingiz mumkin, bu yerlarga 4 ta 1.30lik kosmoslarimizdan qo'yib berganimiz. Azizlar, hozircha xizmatlarimiz vodiy bo'ylab davom etmoqda. Agarda vodiydan bo'lsangiz, ekrandagi raqamlarga bemalol bog'lanishingiz mumkin.